Salom do'stlar, bugungi video rolikimizda uji M5 xayr deymiz do'stlar. Internet yo'qdik. Onlaynga kiryapman men. Betdan qilyapman. Rossiya qilamiz. Rossiyada ham ko'pchilik o'zbeklar o'ynaydi. Do'stlar, Rossiyani tanlaymiz. Soобщениyalarga ahamiyat bermaymiz o'rtoqlar. Car parking bo'yicha ko'p kelibdi. Sitiga kiramiz. 109 odam qiziqıyor do'stlar. Telefon teskari qolmaydi. Xullas onlaynga kirsinchi. M5 sotadigan vaqt keldi. M5 sen bilan o'tkazgan kunlar va mana M5 keldi. Endi sotib olmasak bo'lmaydi buni. Agar ovoz eshitilmay qolgan bo'lsa kechirasizlar. Bu meni mikrofonimdan bo'lishi kerak. Ko'rdinglar, onlaynda odam bor. Sal urib oldim, qacho bo'ldimi? Qacho bo'pti. 1 so'm qo'yaman. Olsa oldi, free deb yotmayman. Olsanglar oldinglar, 1 so'm 1695 ta 709 kilometr yurgan. Ko'p emas do'stlar, zaryadim ham kam. Kim kelib olsa olsin. Ko'pchilik mendan so'rashgan. Grafika pastku. Grafikani ko'tarib qo'yish kerak. Bo'ldi, olmadi hech kimda poyga o'ynaydigan. Poygaga E5'imizni bo'yni yoradi. Olganlar olardi. Men Lvoy to'g'ri odam mashinasi sal oddiyroq bo'lsa pul tashab beraman. Kim ekanmi? Pul tashab beraman, qaranglar. Hozir shunday 500 ming shunday tashab olamiz. Qaranglar. 2 3 4 5 500 ming so'm. Kartasiga 500 ming so'm tashaldi. Ukamizani kim bo'lsa ham 500 ming sent tashaldi. Pilos 500 ming men tashadim. Onlaynga ham odam kirdi. Ko'pchilik so'raganlar uchun. Do'stlar, ko'rdinglar, mashinani sotib yotmadik. Mashinani men oson yo'l bilan 500 ming so'mga sotib yubordim, o'rtoqlar. Bu bilan qancha daqiqalarni o'tkazganmiz. So'z avtomobilim, mana ukamani ko'rsangiz bo'ladi. M5 tark etdim do'stlar. Bilsanglar kerak, poygada qolganman. Bundan 1-2 oylar oldin. To'g'ri, men haqida chiqaraman, lekin M5lar mana kechiringlar. M5 haqida endi umuman video chiqmaydi o'rtoqlar. Shu meni oxirgi videom bo'lib qoladi.
qaranglar, agar mashina sotilgan bo'lsa, sotildi. Agar sotilmagan bo'lsa, bo'ldi. Aytdim, men aytdim, mashina sotilgan, o'rtoqlar, M5 yo'q. M5 yo'q. O'rtoqlar. Mana M5imiz turibdi, lekin u M5 emas. Mana o'sha bizning M5imizga ketdi. Karbondan yasalgan. Shuncha mehnat ketgan. M5imizga ketdi. Bo'ldi, M5 yo'q. Xullas, M5 qaranglar. Bu yerda garajda turibdi, kelganlar uchun o'qilamiz. Endi umuman o'chib ketdi, do'stlar. Do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan shoh kapim. Do'stlar, o'sha paytda shoh kapim edi bizning nikimizda. Bilan o'rtoqlar. Hozir esa KS kapim. Do'stlar, sizlar bilan o'tkazgan vaqtlar, ichimdagi, qalbimdagi dardlarni hech kim bilmaydi. Hozirgi meni kuzatadigan obunachilarim bir 20 ta, 30 tasi, bir 40 ta, 50 tasi, hozir 62 tami, 60 ta obunachimdan bir 50 tasi oldingi obunachilarim meni. 10 ta, 15 tasi mana hozirgi obunachilarim. Mani dardimni, ichimdagi dardimni bordi. Hamma biladi. Mana bu Porsche bilsanglar, tepadan tashladi Porsche, qiynadi, azobladi. Bu Porsche ham davri ketdi. Bu Porsche ham menga qiziq mashinalar, meni yoqtirgan avtomobillarim o'chib ketadi. Mana bu yerda raketa. Men sizlarga aytganman, bularni o'chiraman deb, o'rtoqlar. Raketa ham ketdi. Gelitwagen bilsanglar. Oxirida kar parking ham ketadi, o'rtoqlar. Nimani kechiringlar. Men Lamborghini Huracan'im ham bor, bilsanglar. Yashil, sariq. Bilsanglar, luboyni yutgan. Mana bundan buyoq zo'r mashinam qolmadi, o'rtoqlar. Hozir kar parking ham o'chiramiz. Ko'rdinglar, o'rtoqlar. Men telefonimni ham nomini aytadigan vaqt keldi. Telefonim Android, ya'ni Redmi Note 10S, o'rtoqlar. Men oxiri aytdim. Men kar parkingdan ketdim. O'rtoqlar, kar parking multiplayer, kar parking mod emas, do'stlar. Kar parking o'chirilsinmi? 1 2 3 do'stlar. Menga kar parking ham endi qiziq emas, o'rtoqlar. O'rtoqlar, men kar parkingdan ketdim. Hammaga xayr. Shuncha vaqt o'tkazgan dardlarimiz, ichimdagi alamlarimiz, Denzigoyevska vizifimiz, hamma xullas kar parking bo'yicha yig'ilgan narsalarimiz. Do'stlar, 60 taga hammaga rahmat, o'rtoqlar. Men qachon YouTube'ga qaytasiz deganlar uchun, o'rtoqlar, men qachonki YouTube'da 1000 ta obunachiga qachon, necha yil farqi yo'q. 1000 ta obunachiga erishsam, men YouTube'ga qaytaman va kar parkingga qaytaman, o'rtoqlar. Agar men necha yil, necha million yilda ham men 1000 ta bo'lmasam, endi men umuman YouTube'ga qaytmayman. Xullas, do'stlar, sizlar bilan KS kapimi, ya'ni shoh kapimi. Bugungi video rolikimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar va menga podpiska bo'lib qo'yinglar, o'rtoqlar. M5 ham ketdi, kar parking ham ketdi. Xullas, hamma mashina ketdi, do'stlar. Sizlar bilan o'tkazgan vaqtlarimga achinmayman.